Xo'p, mana sizlarga sotilgan va qaytganlardan birinchi qismi 2-iyun sanasi 2024-yil. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi aka. Nechi pul savdoni ko'rib qaytdi? 8300ni ko'rdi. Yili nechi? 20. Telefon nomerini tezlashtiring. Xo'sh. 90lik 635 85 81. Salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad. Ravon holati zo'r ekan, yangilar. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi Jack brenddagi mikroavtobuslarimiz Jack M3 va Jack M4 va Bau rusumidagi mikroavtobuslarimizni keltirishni yo'lga qo'ygan. Bu avtomashinalarimizni biznes sohasida, liniyalarda va oilaviy minishingiz mumkin. Xullas, komfortliklari juda qulay, konditsionerlar hammasi bor. Kanalimiz nomidan xarid qilmoqchi bo'lgan mijozlarimizga chiroyli chegirmalar bor. Ekranda telefon nomerlar. Promokod Bek Buxoro. Qani videoga marhamat. Aka sotildim, qaytdim Cobalt. Nechiga sotildi sir bo'lmasa? 13. 24 avtomat. Barakasini bersin. Yangi. Xo'p. Sotildim, qaytdimi? Sotildim, qaytdim aka. Nech puldan qaytdi? 6000 dan. Yil necha? 15. Telefon nomeringiz? 90 612 22 21. Davay aka, mayli, salomat bo'lasiz. Nexia 2. Sotildim, qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 5000 dan. Yil necha? 8. Salomat bo'ling aka. Nexia 1. Labo sotildim, qaytdim aka. Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 6.5. Yil necha? 18-yil 6.5 dan qaytdi. Aka sotildim, qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 6700 dan. Aka sotildim, qaytdim, assalomu alaykum. Qaytdi, qaytdi. Hech bir savdoni ko'rdi, bermadiz. Ha, 7300 ko'rdim. Yil necha? Yil 18. Telefon nomeringiz? 90 612 15 50. Davay, mayli aka, salomat bo'ling. Mana. Gentra sotildim, qaytdimi? Qaytdi. Nech bir savdoni ko'rdi? 8300 ni. Yil necha? Yil 2015. Telefon nomeringiz? 93 455 78 58. Mayli aka, salomat bo'ling. Mana. Xo'p. Sotildim, qaytdim to'g'ri. Qaytdi. Nech puldan qaytdi? Aka darvozani yoping. 5.5. Yil necha? 14. 14, mayli. Nexia sotildim, qaytdim to'g'ri. Yo'q, qaytdi. Nech pul savdoni ko'rdi, bermadiz? 5000ga bermadik. 5000ga bermadik. 100ga beramiz. Yil necha? 14. Telefon nomeringiz? 97 112 33 26. Mayli aka, salomat bo'lasiz. Ishlaringizga omad. Mana. Sotildim, qaytdimi? Nech puldan qaytdi? 5200. 5200 dan. Yil necha? 14. Telefon nomer aytsangiz ayting. 91 407 7808. Damazni kesib labo qilingan, ha? Mayli aka. Aha, mayli. Usulini aka, mana shuncha mana. Aka sotildim, qaytdim, yaxshimisiz? Yo'q, qaytdi. Nech pul savdoni ko'rib qaytdi? 3000 ga. Yil necha? 10. Telefon nomer aytsangiz ayting. 93. Ayting. 470. Aha. 55 38. Mayli aka, salomat bo'lasiz. Ishlaringiz bo'lmad. Xo'p, Matiz avtomashinamiz. Aka sotildim, qaytdimi? Qaytdi. Nech pul savdoni ko'rib qaytdi? 11.9. Yil necha? 23. Telefon nomer aytsangiz ayting. 99 501 53 25. Salomat bo'ling aka, ishlaringiz bo'lmad. Gentra avtomashinamiz. Mana 23. Xo'p. Sotildim, qaytdim aka. Nech pul savdoni ko'rib qaytdi? 9000. 9000. Yil necha? 2013. 64000 yerga. Telefon nomeringiz? 95lik. Ayting. 255 1150. Mayli aka, salomat bo'lasiz. Mana Lacetti. Aka sotildim, qaytdimi? Sotildi. Nechiga sotildi? 38 million. 3800 dollar. Yil necha? 11-yil. 11-yil. Barakasini bersin. Dur. 3800 dollarga 2011. Xo'p, Damazdan so'raymiz. Aka, Damaz sotildim, qaytdim. 8000 dan qaytdi. Yil necha? 24. Pachka. Telefon nomeri aytsangiz ayting. 97lik. 300. 76 70. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Ish nima qilinmagan aka? Mayli aka, salomat bo'ling. Mana. Xo'p. Mana aziz obunachilar, xudo xolasa mashinalar kelyapti. Harakat qilamiz sizlarga chiroyli videorolik tayyorlash uchun qo'ldan kelguncha. Cobalt kelyapti. Manimcha avtomat. Xo'p. Aka sotildim, qaytdimi? Yaxshi, qaytdi aka. Nech pul savdoni ko'rdi, bermadiz? 12700 ko'rdi. Yil necha? Pachka 24. Telefon nomeringiz? 91 415 0004. Salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad. Dark Moon Blue Cobalt avtomat. Assalomu alaykum, tog'a, aka, yaxshimisiz?
Aka sotildimi, qaytdimi? Yo'q. Nechi pul savdoni ko'rib bermas? 8200 bo'ldi. Yil nechi? 18. Telefon nomeringiz? 90lik. 745 90 89. Mayli aka, salomat bo'ling. Mana Nexia 3. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechi puldan qaytdi? Yil nechi? 15. Telefon nomeringiz? 99lik 123731. Salomat bo'ling aka, ishlaringiz bo'lmi? Mana. Aka sotildimi, qaytdimi? Yaxshimisiz? Sotildimi, qaytdimi aka? Qaytdim. Hech pul savdoni ko'rib bermas. 52,5. Yil nechi? 20. Telefon nomeringiz? 95lik 343 2772. Salomat bo'lasiz aka, ishlaringiz bo'lmi? Mana, esimdan chiqdi aka. Sotildimi, qaytdimi aka? To'g'ri, qaytardim. Hech pul savdoni ko'rib bermas. 2900. Yil nechi? 9. Telefon nomeringiz? 97lik 98. Ayting. 774. Aha. 7456. Mayli akajon, salomat bo'lasiz, ishlaringiz bo'lmi? Mana 2900 dan qaytdi. Aka sotildimi, qaytdimi? Sotildimi, qaytdimi? To'ramdan qaytdi. Sot to'ram bo'ldi. Yil nechi? 12, mayli. To'ram bo'ldi akamiz, Matiz 5 dan. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, Matiz 5. Xo'p. Mana mashinalar kelyapti. Bozor uje oxirlab qoldi. Hamma chiqib ketishni payiga tushyapti. Qannas bo'lsa ko'ramiz, xudo xolasa. Qo'y, xudo xolasa mana Nexia 3 kelyapti. Nexia 3 dan so'raymiz. Aka sotildimi, qaytdimi, yaxshimisiz? Qaytdi aka. Nechi pul savdoni ko'rdi, bermadi? 8,5ni ko'rdi. 8,5. Yil nechi? Yil 19. Aha, telefon nomeringiz aytsangiz ayting. 90lik. Ayting. 710 31 73. Salomat bo'lasiz aka, mexanika. Metani bor-a? Bor. Xarajati yo'q. Salomat bo'lasiz aka, mayli, ishlaringiz omad. Nexia 3. Assalomu alaykum. Sotuvga masan tog'i bu. Sog' bo'ling. Mayli, tog'a, sog' bo'ling. Olinda. Nechiga olindi? 7900. Yil nechi? 24 yangi 7900 ga olibdilar tog'imiz. Mana. Xo'y, mana Cobalt'dan so'raymiz. Tog'a, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sotildimi, qaytdimi mashin? Qaytdi. Nechi pul savdoni ko'rdi, bermadiz? 12,5ni. 12,5ni ko'rdi, berilmadi. Yili nechi? 10 kunlik mashin. 10 kunlik mashin. Telefon nomeringiz ayting. 97. Ayting. 300038. Salomat bo'ling tog'a, mayli, ishlaringiz bo'lmasin. Cobalt avtomashinamiz. Mana. Qani, xudo xolasa mashinalar kelishib boshlasa, chiroyli qilib videorolikni davom ettiramiz. Xullas, narxlar ancha tashadi aziz obunachilar, o'zlaringiz ham eshitib ko'ryapsizlar, menimcha ko'pchilik uje bildi anchagina narx tashaganini. Aga sotildimi, qaytdimi? Qaytdim. Nechi pul savdoni ko'rdi, bermas? 7,5. Yil nechi? 17 avtomat. Avtomat. Telefon nomeringiz? 95lik 701 93 94. Salomat bo'ling aka, Spark avtomashinamiz.